Aynan Trialli, Luzar, Starvolt ko'ryapsizlar. O'zini asosiy гонка mashinalardan iborat. Mana hamma yog'i karbon. Shu bilan birgalikda bunaqa mashinalarimiz ko'pgina va hozirgi holatda aynan Start World direktori bilan uchrashdi, ma'lumot oldi va xudo xohlasa sizlarga qiziqarli videolar taqdim etishda davom etamiz, xudo xohlasa. Lekin aynan bemalol gapirishim mumkin. Hali O'zbekistonda avtoblogerlar kirmagan joylarga Carvil orqali, Carvil kompaniyasi nomidan shu joylarga tashrif buyurganmiz. Aynan shu garajdagi gap bo'lishi mumkin emas. Poygaga ozgina qoldi. Usta akalarimiz ish jarayonlari bilan.